Assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan Gayrim PUBG. Bugungi videomizda men o'z ukamga qarshi shartdan, ya'ni yutqizgan 10 ta populyarnistdan o'ynaymiz. Kim yutsa, o'sha 10 ta populyarnist g'olibi bo'ladi. Qani unda bugungi videoga tayyor bo'lsangiz, qani go! Ketu dalshi qani birinchi shot kim oladi? Jigar ozgina ping bo'lyapti. Misal qiynalsam kerak. Xo'sh. O'yin vaqtida ovoz yozib olmaganman, shuning uchun hozir montaj payti ovoz beryapman. Men bu bolani ko'tini yirtmasam, boshqa qo'yaman, voy jalab. Aytgandek jigarlar, bu bolada 45 fps Android, shuning uchun u o'ziga oyoqdan tortib kallagacha headshot beradigan cheat o'rnatib olgan. Bemalol kallam 40 soat tashiydi. Shuning uchun bu yangi kontent ham hisoblanadi. Cheatga qarshi o'ynagandek ketdi. Cheatga qarshi o'yin. Jigarlar, obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ana endi sizlarga umuman gapirmayman. Bemalol o'yinni mazza qilib ko'rishlaring mumkin. Qanday boshli? Qanday boshli? Qachon kirdi jannom? Shunga yarasha atlet bo'ladi deganda, mana ko'ringlar. Bizni loq deb o'ynaydi bular. Like bozmaysan, ko'p qarab o'tirmaylar. Oxirgi shot olamanmi? Oldim. Ana keladi. Mana chiqib in tashisammi yo'q? Tasha? Voy bele, uni keyin o'tirsam itu kurchka bilan aldab qo'ydi.
Güzel okuyan insan çıkamadı. Kız. İyi kötü. Kaytar. Nimaga qo'shdim balo bo'ldi? Nimaga? Babularga tashlasammi yo'q? Ezgam, tashlasammi yo'q? Toshog'i. Uchta mashinam. Tez sochdi. Tez. Va o'ziyam mashina qoldi. O'zga yetadi. Sizlarga yana qanaqa kontent chiqaring? Yana mana bu. Короче, лайк, что